Ustozlarga salom, Surabjon, Zuhidjon, Jamshidjonlarga salom. Hammaga. Bo'ldimi? 7 minutlik. 7 minutmi? Ha, 7 minutlik bo'lyapti-da, gapiring endi. Gapirib ana qilaman degan edi. Qo'ysataman, yerdan. Taqchibotchilarga hammasiga salom. Bo'ldi aka. Mana hurmatli obunachilar, sizdan mollardan narx navolarini olamiz endi. Muzrobot tumani Petr bozorini narx navolarini, mollarning narx navolarini chiqaramiz. Birinchi oladiganimiz ena bola sigirlardan bo'ladi. Olamiz hurmatli obunachilar. Keyin mayda mollarga o'tamiz. Mayda mollardan keyin videomizni tugatamiz. Videolarimizni like'larni bosingizlar, gumurlatib, propiska like'larni bosingizlar. Videoni olishga harakat qilamiz hurmatli obunachilar. Rublimiz narxi bo'lyapti. 1 dollarimiz kursi bo'lyapti. 1 million 85 ming bo'lyapti. Rublimiz 128 ming so'm bo'lyapti. Videolarimizga maksimal darajada like'larni bosingizlar. Olishga harakat qilamiz. Hozir oladiganimiz birinchi enavol sigirlardan bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilarim. Bugun mana Petr bozorida, Muzrobot Petr bozoridamiz. Sattorov Ma'ruf kanalimning nomi. Xush kelibsizlaringiz. Bugun mana mollarni narxini tanishib o'tamiz, chiqaramiz. Chiqarish uchun chiqarib narx-navolarni tanishamiz. Mana videomiz keng tarqalish uchun bitta dang'illatib bitta like bosingizlar. Like, propiskani bosingizlar, dang'illatib. Chiqarishga harakat qilamiz videoni. Rahmat sizlarga. Ketdik mana. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sigir qancha bo'lyapti aka? 9,5 million. 9,5 million bo'layotgan ekan mana shu sigirimiz. Hurmatli obunachilar, olishga harakat qilamiz. Bozor 9,5 million so'rayaptimi aka? O'zi 9,5 million deyapsiz. O'zi qancha deyapti? Toza 10 million. Bolasi urg'ochimi kichkami? Urg'ochi ekan. Nechi litrdan sut beradi aka? 4tadan sut beradi. 2 mahalgami, 1 mahalga? 4 litr sut bor deyapti mana, ko'rishingiz mumkin. Sog' bo'lasiz aka. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Bu sigir qancha bo'layotgan ekan? 11,5. Bozor so'rayapti 11,5. Men o'zi qo'yapsiz. 11,5 so'rayapti. Bozor 11,5 million so'rayotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Ko'rishlaringiz mumkin sigirni. Parodali ekan katta. Bolasi urg'ochimi o'kichami? Urg'ochi ekan mana bolasi. Bu nechi litrdan sut beradi aka? 10 litr. Bir mahalga 10 litr toza. 2 mahalga 5 litrdan 10 litr sut beradi deyapti mana, ko'rishlaringiz mumkin hurmatli obunachilar, 10 litr sut beradi deyapti. Ko'rishlaringiz mumkin 10 litr sut beradi deyapti. O'zingiz qancha narxlab turibsiz? 13 million toza. 13 million deyilayotgan ekan o'zi. Bozor 11,5 so'rayotgan ekan. Nechi tuqqan bu? 3-chi bolasi ekan. Ko'rishlaringiz mumkin 3-chi bolasi ekan. Ha, sog' bo'lasiz. Bloggerman. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'lyapti sigir? 11 million deyapsizmi buni? 11 bo'lsa beramiz. 11 bo'lsa beramiz deyapti. Bozor 11 so'rayaptimi buni? 11 so'ragan, hozir 1,5. O'zingiz qancha narxlab o'tiribsiz? 11,5. 11,5? 10 million qancha so'radi buni keyin? 10 million 500. Bolasi bormi buni? Mana bolasi, ko'rishingiz mumkin hurmatli obunachilar. Bo'kichami urg'ochimi? Urg'ochi ekan. Nechi litrdan sut beradi aka bu? Bir kunga 6 litrdan 12 litr. Bir kunga. 2 mahalga 12 litr. Bu qanday bo'lyapti? Bir narxda bo'lyapti. Bolasi bormi buni? Buni ham 10 million savdo bo'ldimi? 10 million 500. Bolasi urg'ochimi o'kichami? Urg'ochi. Bu nechi litrdan sut beradi aka bu? 5 litrdan 10 litrgacha sut beradi. Mana ko'rishlaringiz mumkin hurmatli obunachilar, 10 litr sut beradi deyapti 2 mahalga. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'lyapti aka bu sigirlar? 5 litr 6 litr sut beradi. Aha.
6 million 800 000'ye baraka böldü. Baraka böldü 6 million 800 000'ye. Özünüz kaç narxlab turibsiz aka? 7 million. Toza 7 million. Sizda qancha bo'lyapti aka? Bizda aka 56 million. 5 million 600. Vipkaga beramiz. Bundan keyin 6.5 million bersiz beramiz. Ha, vipkaga beramiz deyapti mana. Vipkaga beramiz deyapti. Mol ko'pmi aka, mayda mollar ham bormi? Vipkaga. Bo'ldi, mana shunaqami telefon raqamlarini qo'yamiz, mehmonlarga murojaat qilishingiz. Telefon raqamlarini aytib yuboring aka. 94lik 265 70 02 07. Mana shunaqaga murojaat qilishingiz mumkin. Mayda mol, katta mol bo'lsa to'g'ri beramiz deyapti. Bozor qancha so'radingiz buni? 56. O'zingiz qancha narxlab turibsiz? 6. Toza million 6 million. Görüşler mümkün. 15-20 akında tuğadı deyaptı. Tuğadı, tuğadı. Ha, görüşler mümkün. Hırmatlı amiratçılar. Alaka sol bulas. Aka bu sigir kaçı böyle etken eken? 8.5 milyon böyle etken eken. Bozor soruşu mu? Öz kaçı narkla yapsın? Toza 10 milyon. Bolası urgaçı mı ökütçen? Ökütçe eken bolası ona hırmatlı amiratçılar. Neç litreden süt beradı aka bu? 3 litre bir mahalge. Onu görüşürüz. Neç tutkan bu? Üçüncü bolası ha? Üçüncü bolası iyi ki. Size kaçı böyle yaptı? Salam aleyküm. 6 milyon 800. 6 milyon 800 böyle etken aka bana hırmatlı amiratçılar. Bolası urgaçı. Bolası urgaçı iyi ki. Sağladı mı bu? Neçeden süt beri yaptı aga? 2 litre beri. Bir mahalge 2 litre. Bir mahalge 2 litre süt beri yaptı. Bu neçe tutkan aga? Birinci bolası. Birinci bolası eken. Bozor kaç süredi bozor? Özünüz kaç narkla yapsın? 7 milyondan. Toza. 7 milyondan olsa anaklarsın ha? 7 milyondan olsa bana bir anız yaptı. Görüşürüz Rumpu. Oluşka hareket kılığımız. Ağız sol bulasın. Toksin verdim. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Bu sigir qancha bo'layotgan ekan aka? Qancha bo'layapti sigirlar? 8 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 8 million. Bolasi urg'ochmi o'kizcha? O'kizcha ekan bu. Ko'rasiz. Nech litrdan sut beradi aka bu? 3-4 litrdan. Bir mahalgami? Ikki mahalgami? Bir mahal. Yo'q, ikki mahalga. Aka bir sasi sut beradi. 3 litr olasizmi? 4 litr. İki mahalga. Ayol kishi sog'adi aka mening. Endi bilishingiz kerak aka, bozorga chiqarasiz. Yo'q, qarang-da endi bir xillar uyona qiladi-da. Bu tepadiganmi, tepmaydiganmi, u bilmaydi-da hech kim, to'g'rimi? Mana yelini ko'rishingiz mumkin mana. Endi so'raydiganlar biladi-da komentariyaga. Bir xillar aka deydi, yozing dedi, ana qiling ko'rasiz, ana qiling tepadimi, moli tepmaydimi? Anjlarga so'raydi. Bu sakana 3 litre alattı. 3 litre ha. Bu neçin üçüncü balası dediniz? Bu ikinci az var. İkincisi ha, ilk mert tukkan. Yaş mı seyirin? Yaş mı? Ha, sağ ol balası aga. Şu ona balası sigirlerden alalımız, kumatlı abunatçılar. Videolarınızda like'lar da bulsunuzlar. Salam aleyküm. Aka, yaxşı mısınız? Bu sigir kaçı bu kaldı? YouTube'a düşmeyiz aga. Ha? YouTube'a düşmeyiz. Bu sigirler kaçı böyle etken aga? 6 milyon. 6 milyon. Bu kız eken hırmatlı abonatçılar. Mümkün. 6 milyon dediniz mi? 6 milyon değil etken eken bana görüşürüz mümkün. 6 milyon böyle etken eken. Bozor 6 milyon soradın. Özünüz kaç narkla yapsın? Özünüz kaç narkla yapsın? 6 yarım? Toza 6 yarım. Neç böyle asalım kahve. Neç böyle asalım kahve. 6 milyon bozor soradı yaptı. Nasıl et soradın? Salim. Aka bu sigir qancha bo'lib ketgan ekan? Yo'q. Aka bu har yilingiz tug'adi. Bo'lyapsizmi? Olyapman. Hozirgi. Har yilingiz tug'adi. Jahl kishi bir yilga 2 yil tug'ib beradi. Aha.
7 olmi 8 bo'lyapti. Jahl chiqmasa tumaydi. Jahl chiqmasa 1 yil 2 yil tuma ham yuraveradi. Aha. Qaysi kanaldan ko'raman buni aka? Sattorov Marif kanalidan. Yashang. Sattorov Marif. Aka bozor qancha suryapti buni? Bozorga 7 yil ayon olmi 8 suryapti. O'tik orqasiga fonlarni olib. Aha, bo'l, olar, olar aka. Bozor qancha suryapti bozor? Aka bozor 7 suryapti. 7 million. 7 million so'rayotgan ekan bozor. Mana hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshilab oldingiz. Aka bu tana qanchadan bo'lyapti? Assalomu alaykum. Sog' bo'ling. Qanchadan bo'lyapti bu? 6.5 million. Bozor qancha suryapti? Bozor 6.5. Siz qancha narxlayapsiz? Bozor 7.5 million. 7.5 million mana narxlarini aytgan ekan hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. 7.5 million. Buni siz qancha deyapsiz? Bunisini 6 deyapman. 6? 6 million deyotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Ko'rishlaringiz mumkin 6 million. Bozor 6 million so'rayapti. Siz qancha narx qo'yapsiz? 6 million narx qo'yapti. Bozor qancha so'rayapti? 5 million. Hozir 5 million so'rayapti. 5 million so'rayotgan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin 5 million narxlarni ketgan ekan. Qana qanchadan bo'layotgan ekan? Assalomu alaykum. 6 million mi? 6 million. 6 million mana narxlar aytgan ekan hurmatli obunachilar. 6 million. 6 million bo'layotgan ekan. Bozor 6 million so'rayapti mi? Bozor 55 lira. Qancha? 5 million 500 so'rayapti deyapti. 5 million 500. Qanchadan bo'layotgan ekan? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Qancha bo'layapti bu? 4 million olindi. Qanchaga olindi? 4 million. 4 millionga sotildi deyapti mana shu ko'rishlaringiz mumkin. Qani yosh tanalardan? Yosh tanalardan. Qarang. Mo'ling zo'r o'latdi mana shular. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Shunaqa kanal. Ha, qancha bo'layotgan ekan bu tonalar? Qana qancha deyapsiz? Mushartaga ketyapti. Ha? Qanchaga? 5 millionga. 5 million? 5 millionga sotildi deyapti mana hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin 5 million. Yosh tonalardan olishda harakat qilamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Bu qanchadan bo'layotgan ekan tonalar? Tonalar qanchadan bo'layotgan ekan? Tonalar 37 deyapmiz aka. Qaysini 37 deyapsiz? Mana bu. 3700. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 33.5. 3.5 3.4. Bunisini qancha deyapsiz? 3.5 deyapti. 3.5 million. Buni qancha so'rayapti bu? 3 million 100 so'rayapti. 3 million 100 so'rayotgan ekan mana. Hurmatli obunachilar. Sizni qancha bo'layapti aka? Buni 34-36 so'rayapti. Bozor so'rash, ha? Siz qancha narx qo'yapsiz? Men 4 deyman. Hozir 4 million. Hozir 4 bo'lsa sotamiz deyapti. Sog' bo'lasiz aka. 5. Sigir qancha bo'layotgan ekan aka? 42 bo'layapti. 42? 42. 4 million 200 bo'layotgan ekan. 4 million 200 bo'layotgan ekan hurmatli obunachilar. 4 million 200. Qanchadan bo'layotgan ekan bular? O'kichami, urg'ochimi? O'kichami, urg'ochimi bular? Ha? Urg'ochi. Qancha bo'layapti bu? 2.5 million. Bozor qancha so'rayapti bozor? Bozor 2.5 22 so'rayapti. 2 million 200 so'rayotgan ekan hurmatli obunachilar. 2 million 200. Mana bo'kichalar chiqmaganmi deyman mana? Assalomu alaykum. Bo'kicha qancha bo'ldi aka? 5 deyapman, so'rayverasiz. Nasibik mol. 5 million deyapsizmi? Ha. Nasibli mol ekan mana hurmatli obunachilar, 5 million. 5 million deyilayotgan ekan. 5 million. 5 million deyotgan ekan. Bozor 5 million so'rayaptimi? Bozor qancha so'rayapti bozor? Ha? 41 so'rayapti. 4 million 100 ming so'm so'rayotgan ekan. 4 million 100 ming so'm mana bu kicha. 4 million 100 ming so'm. Asob bilasiz. Aka bu kichalar qanchadan bo'lyapti? Kichan 4.5 deyapti. 4.5 million deyotgan ekan. Qozog'iston sigir mana. 4 million deyotgan ekan. Almatadan kelgan mana. Bozor qancha so'rayapti dedingiz aka? 37 so'rayapti. 3 million 700 so'rayapti deyapsizmi aka? 3 million 850. 3 million 850. Biz 4 million narxlab o'tiribsiz. 4 million. Nariga qancha bo'layapti narigisi? Nariga mendan
emas. Kimdan egasi? Egasi yo'q. Egasi yo'q. Sorry. Aka, o'kicha qancha bo'ldi ekan? 3 million. 3 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar ko'rsangiz mumkin. Biz qo'yayotganimiz 3 million bo'layaptimi aka? Savdosi. O'zingiz qancha deb turibsiz? Voy yashi bo'lar. O'zingiz. O'zingiz qancha narxlab turibsiz? 4 million. 4 million bo'layotgan ekan mana. Oraqa necha bo'ldi? Oraqa 45 tan. O'kichalar qancha bo'layaptilar? Oldim, oldim. 33. 3 million 300 dan bo'layapti ikkovi. Bunu qancha bo'layapti? 3.5 million. 3.5 million bo'layotgan ekan. 3.5 millionga 3300 dan bo'layotgan ekan ikkitasi. Ko'rishasizmi, hurmatli obunachilar? Ko'rishlar, like videolarimizga likelarni bosingizlar. Oshga harakat qilamiz. Ayolchan, bu yerga. Aka, bular qanchadan bo'layotgan ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo, baxtlar. Ha, egalari yo'q. Narxini bilmaysizmi? Narxini bilmaysizmi? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qanchadan bo'layapti ekan? Qaysi 3 million deyapsiz? 3 million. Ikkovi murg'och, ha? Ikkovi murg'och. Ikkovi ham 3 million deyapsizmi? 6 million bo'layotgan ekan ikkovi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 6 million bo'layotgan ekan ikkovi. 3 milliondan har biri. Qanchadan bo'layapti aka bu qizlar? 4 million 300 bo'layapti. Bozor so'rayaptimi? O'zingiz qancha narxlab turibsiz? Ha? 4 million? Buni 4 million deyaptimi hozir? 3 million deyaptimi? Bunisi qancha bo'layapti bunisi qorasi? Ikkovi bir xil, ha? YouTube'dan. Bular kimdan bo'ldi mana bu kishi? Sizmi egasi?